Rossiya bosqini Ukrainani zulmat sari yetakladi. Insonlarni esa urush olib keladigan qorong'u kelajakka. Bu Xarkovni tunda hushyor tutadigan tahdid. Rossiyaning uchuvchisiz uchoqlari Svetlanani Rossiya chegarasi yaqinidagi Lipetsk qishlog'idan quvib chiqardi. Ustimizdan narsalar uchar edi. Tepangdan, yoningdan, atrofimizda hamma narsa portlab yotardi. Juda qo'rqinchli edi. Oradan chiqishning hech iloji yo'q edi. Страшно, дуже було страшно. Juda, juda dahshatli edi. Hozir eslasam ham dahshatga tushaman. Страшно, страшно, сильно страшно. Xarkov yerosti boshqaruv markazidan turib, milliy himoya dron guruhi kecha kunduz dushmanga qarshi kurashadi. Har bir dron 1 kilodan 2 kilogacha bombani dushman qarorgohi, piyoda askarlari va qurollangan ulovlarga tashlay oladi. Bu dronlar arzon va juda aniq nishonga oladi. Mana, Enisning guruhi rus askarini nishonga olmoqda. No way. Dron hujumidan keyin tirik qolishi mumkin emas. Dron hitting. Va yana bir tahdid. Yo'l yo'riq tizimlari bilan jihozlangan suzuvchi bombalar rus uchoqlariga jang maydonidan tashqarida hujum qilish imkonini beradi. Va aniq nishonga otadi. Ular Lipetskning changini chiqarishmoqda. Dronlarga qarshi uskuna bilan jihozlangan ulovda Enis bizni yaqindan ko'rishimiz uchun Lipetsk shahriga olib boradi. Enis, bunday katta tezlikda kelishimizning sababi nima? Dronlar. Bu yer xavflimi? Bu yer rus dronlariga to'la. Shu sababdan biz dronga qarshi uskunamizni ishlatyapmiz. Ammo bu barcha dronlarni to'xtata olmaydi va ochiq havoga chiqqandan so'ng bu uskunalar ham xavf ostida. Shuning uchun biz tez harakat qilishimiz kerak. Dronlar va suzuvchi bombalar Lipetskni shu ahvolga keltirgan. Ochiq joylardan o'tish halokatli bo'lishi mumkin. Yashirinishga joy topish, yer ostidan harakatlanish bu qurollardan yagona himoya. Buni qarang. Hamma joyda dronlar. Qurollangan dronlar. Takomillashtirilgan dronlar. Bu yer dron ustaxonasiga o'xshaydi. Jang maydoni o'zgarib bormoqda. Urush nafaqat jabhada, balki shunday joylarda ham bo'lmoqda. Bu faqatgina piyoda askarlar, artilleriya urushi emas. Dronlar, uchuvchisiz uchoqlar urushidir. Bu jabha maydoni 10 kilometr uzunlikda bo'lib, istalgan vaqtda havoda o'nlab rus va Ukraina dronlari uchib yuradi. Bu janglar tezkorlik bilan sodir bo'lishini bildiradi. Nazorat markazlaridan boshqarish oson. Aynan shu narsa bu janglarni o'ta xavfli qiladi. Bugungi vazifa nima? Kuzatuvmi, hujummi? Rus ordusining o'rmonda bo'lishi ehtimolini ko'zlagan holda hujum bo'ladi. Dronlar ortidan dronlar hujumga jalb qilinadi. Xavfsiz joyga o'tishimiz kerak, tez-tez. Har kuni 100 ga yaqin dushman askari aynan bizning frontda ana shu dronlar tufayli halok bo'ladi. Ammo yuzlab chaqirimlik front chizig'imiz bor. Shunday ekan har kuni qancha dushman artilleriya tufayli emas, balki uchuvchisiz samolyotlar tufayli halok bo'lishini tasavvur qilishingiz mumkin. Bu jang maydoni va urush texnologiyalar sabab o'zgartirilgan. Detection. One drone. Multiple pilots. High signal strength. Ko'rinmas, biroq yuqorida aniqlangan rus droni. Yashirinish vaqti keldi.
Bu chiqayotgan yong'in. Bu frontda ukrainaliklar ruslardan 500 metrga yaqin hududni qo'lga kiritishdi. Bunchalik katta emas. U uchun qattiq kurash olib borilmoqda. Bu yerda qo'mondonning aytishicha uchuvchisiz tayyoralar urush haqida gap ketganda ukrainaliklar ancha oldinda. Biroq suzuvchi bombalarga kelsak, Rossiya jiddiy ustunlikka ega. Ammo endi biz dron ovozini shundoqqina tepamizda eshitishimiz mumkin. Hamma toshdek qotadi. Chunki dron zarba berishdan oldin har qanday harakatni nishonga oladi. Mana nihoyat xatar aradi. Biz ovozini eshitgan dron boshimiz ustidan uchib o'tdi. Bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. Bir yil oldin ham dronlarning urushdagi ahamiyati katta emas edi. Endi esa ular har doim hamma joyda. Ochiq joyda bo'ladigan har qanday safar asablarni taranglashtiradi va omadingizni sinaydi. Ammo bu yer jabhaga yaqinroq joyda Rossiya suzuvchi bombalari kuchli tahdid. Enes, endi qayerga yo'l oldik? Biz yangi joylashuvga, og'ir vazirli dronlarga o'tamiz. Demak, kattaroq dronlar, kattaroq bombalar. Xuddi shunday. Мы можем спустить их. 10 килограмм бомба. Руслар бұны қорқынчылы махлуп дрон дейшады. Бугиман дрон. Бугиман дрон құралланген үліңі екі башқару нұқтасыны юқ қылып юбара алады. Айны дронлар руслар үлерінің жайыны тапыштан алдын құчымге ташланшы керек. Ruslarning suzuvchi bombalari hujum boshlamasdan bu dronlar uchiriladi. Va mana suzuvchi bombalar ham boshlandi. Bu suzuvchi bomba. Buni kamerada ko'rishingiz mumkin. Hozir jang maydonida. Bombalar askarlar berkingan xandaqlarga tushyapti. Mana ovoz eshitilyapti. Salt. Bundoshak. Bu Rusiya suzuvchi bombalari bu yerga tushsa nima bo'ladi? Biz halok bo'lamiz deb o'ylayman. Ruslar ham dronlar bilan javob qaytarishyapti. Chaqqon-chaqqon harakatlar, tezroq. Should move fast. Dronlar is coming back. Ukraina jang maydonlarida urush qonun qoidalari qaytadan yozilmoqda. Va aytishlaricha endi butun urushlar shu tarzda olib boriladi. Keling,